Obunachilar, Qo'chqorda haqiqiysi mana, haqiqiysi. Buni qarang, qayerdan kelayotgan. Buni qarang, Qo'chqorda. 150 plus kilosi, 170 kilo chiqqan ekan, sog'liqda yurgan holati shu. Bo'yi 97. Mana shunaqalardan uylaringda boqish nasib qilsin, shunaqalardan boqinglar. Buni qarang qo'ydi. Mo belbas, mo bo'yi. Buni qarang, og'zalarini olingda, buni qarang. Razrez hamma yoq tikka dumbasidan. Uzunligi ham uzun. Buni qarang. Kastaylarni qarang, kastaylar. Bitta toshni oling. Toshi bor-ku, vashi dahshat oldi qo'ydi bor. Buni qarang. Ol, turishni qarang qo'ydi. Necha metr deb o'ylayapsizlar buni? Kallani qarang kattaligini. Obuna bo'lib, bilak bosib beringlar, jigarlar. Narxi o'ta arzon, dollar 5000, 4000 qo'ymaymiz biz. Telefon qilinglar, xudo xolasa ish bitadi, kelishadigan xonasi bor. Pastki nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar, jigarlar. Obunachilar, shunaqasidan boqaman deb yo'llayapman. Turuvdi qarang. Turuvdi. Mana tozasiga ham dam beradigan, mana Qo'chqorda qarang. Bo'yi 97, kilosi 150 kilolik mana. Mana shunaqa qo'chqorlardan boqinglar, mana yurishini qarang, qo'yib yuborib maza qilib boqadigan. Bu narxi hali chiqqani yo'q, pastki nomerlarga telefon qilib kelishib olsalar ham bo'laveradi. Mana orqa razrez deysizmi? Oldi o'ta katta ekan qo'ydan. Mana shunaqalarni olib boqinglar, mana uylaringda shunaqa qo'ylar bo'lsin sizlarda ham mana. Kallani qarang, kallani kattaligini. Oldi o'ta bahaybat. Ukaxonimizni yelkasidan kelyapti oldi.